Assalomu alaykum. Xayrli tong, hurmatli brilliant oilam, hurmatli ustozlar, hurmatli shogirdlarim. Mana sizlarga bitta yana yangilikni aytmoqchiman. Bilasizlar, men Yusuf akaman, vrach. Menga endi butun hozir bizani komandami, boshqa komandami hammasi Abdulloh Mirzaga bog'lanish olmaydi. Ular juda bandlar. Endi ularni telefoni ko'pchilik bilmaydi. Endi menga chiqishadi. Men endi o'zim o'rgangan bilimim bo'yicha, yo'q, men bilmayman. Unga boring, siz odamingiz qilmasdan hamma bemorlar bilan gaplashaman. Ko'pchilik hozir o'zida bir 60 tacha, hozir hisoblasam 52 ta bemor bilan. Yozmaganimdan qancha? 52 ta bemor bilan gaplashayotgan ekanman. O'sha gaplashayotgan insonlarimdan mana 3-4 kundan beri juda og'ir ahvolga tushib qoluvdi. O'zim ham mayli endi menga qilmang deyishga noqulay. Boshida endi anaqa qildik. Toshkentda bo'lganlar, Toshkentda kim ularga bergan, kim ularni sponsori, balkim telefon qilishgan bo'lishi mumkin, bularga mahsulot bergan inson bor, eshitayotgan bo'lsa. O'zlari bu yerda qizlari bilan kelib olganlar, qizlari ichishi bosh ichirgan, muzdelar Samarqanddan ekan, mazalari bo'lmay qolib, endi tez endi oxirgi kunlar deb nimadir deyishgandek, shu Samarqandga olib ketishgan, ko'krak saratoni bo'lgan, balzami bu yerda rosa ichganlar, keyin so'rayverishdi, hammasiga javob berib, suvni ham kamaytirib ham ko'paytirib ham skaner juda kuchli berdi. Samarqandga olib ketishdi, 3-4 kun oldin olib ketishdi. Uyda ham mazasi bo'lmagan, keyin Samarqandda onkologiyaga olib borishgan. Samarqand onkologiyaga olib borgandan keyin bu yerda pasportlari qolib ketibdi Toshkentda. Men hayron qoldim. Doktor bizni Toshkentga qaytarib olib ketyapmiz. Срочно, duya doktorga kirgan ekan Samarqandga, срочно operatsiya qilish kerak, срочно ximiya qilish kerak, ahvollari og'ir deb olib kirib ketishgandek, pasport Toshkentda qolib ketgan. Endi menga telefon qilyapti u qizlari, doktor pasportlari Toshkentda qolib ketgan ekan, Toshkentga olib boringlar, yo pasportni olib kelinglar, yo Toshkentga olib ketinglar debdi. Endi qarang, doktorlarni yomonlashmas, doktorlar любой qanaqa inson bo'lishdan, chet ellikmi, Amerikadan, Xitoydan kelganmi, Yaponiyadan kelganmi, Afrikadan kelganmi, baribir og'ir ahvolda vrach ko'rish shart. Bu Gippokrat qonuni bor. Uni chiqarib yuborishdi, nima qilaydi, menga telefon qilyapti. Endi dedim, bu pasport deb shu shuncha og'ir ahvolda nima qilasizlar? Toshkentda bo'lsa telefonga olsin deydi. Telefonni rasmini ko'rsatinglar, yetkazib berguncha qarang, birinchi yordam ko'rsating doktorga deb. Xo'p, xo'p deb kirib ketibdi. Doktor mana shunaqa Toshkentda doktor aytdilar, mana pasportlarni hozir kopiya qilishadi desa. Bo'pti, mayli deb og'riq qoldiradigan qilib qo'yibdi, lekin shu bilan onasini ko'ngli bo'lmay, bo'ldi endi men oxirgi kunim ekan, olib ketinglar deb dedi. Toshkentga boraman, nima bo'lsa ham Toshkentda operatsiya qilsin. Muomalasi shunaqa ekan, bunaqa deb bo'pti, men unaqa qilmay Toshkentga bora qolaman deb og'ir ahvolda Toshkentga olib kelishibdi kecha. Kecha Toshkentga olib kelib, срочно shu onkologiyaga, respublikasiga onkologiyaga olib borishgan ekan. Kelguncha rossa endi oqadigan narsa oq bo'lgan, teshilgan, u narsa oqdan hollari og'irlashib qovurgan. Telefon qilib kelyapti, yo'lda qilyapti, boshqa qilyapti. Mumkin qadar birinchi yordam tushuntirib boshqa qilib kelyapman endi. Baribir o'zingiz o'ylanglar, men qanaqa ahvolga tushayotganimni. Lekin u kimni kasalligini bilmayman ham. Kepti onkologiya respublikanskiyga, kechqurun yotqizishibdi, o'sha zagrujat qiladi degan, uxlatib qo'yadi, boshqa qiladi. Analiz topshirib, doktorlar endi kechqurun specialistlar kelishibdi, hammasini analiz qilishgan ekan. Hech qanaqa operatsiya, hech qanaqa bunga ximiya kerak emas, hammasi oqyapti, tiymanglar. Bo'ldi, yo'li ochilibdi, oqib ketyapti. Просто oqayotganda u yerda qon aralash chiqadi. To'ppa-to'g'ri qon ketgandek ahvol, endi oziqa ketgandan keyin ahvol anaqa bo'ladi-yu, slabillashadi. Hech qanaqa operatsiya kerak emas. Bo'ldi, uji kanali ochilibdi, oqib tushyapti. Nima ichdinglar? Nima beruvdinglar? Hammasi qizi aytib bergan ekan, balzam deb. Qanaqa balzam deb ko'rsatishibdi. Ko'rsatgan ekan, u vrach ko'rmagan ekan onkolog. A bu nima ekan deb qiziqib ko'ribdi. Qiziqib ko'rgan ekan, bu tabiiy mahsulot qilib juda to'g'ri qilibsizlar. Bularga tabiiy mahsulot to'ppa-to'g'ri joyida vaqtida tushibdi deb u ham qoyil qopti. Endi doktorning nomerini bering debdi. Hozir beribdi, doktor chiqarkan, sizga chiqarkan, o'sha doktorimiz sizdan maslahat olarkan debdi. Bu xursandchilik. U onasi ham gaplashdi. Nastreniyaga ham bog'lar ekan, Samarqandda o'laman deganda bo'ldi ko'zimga, hamma narsa
ko'rindi. Toshkentga oxirgi anaqa Nadejdam Toshkentda edi, Toshkentga olib bora qolinglar deb bari hammani ham yashagisi keladi. Endi bugun onasi xursand, nastroeniyaga ham bog'liq ekan. Kecha ahvolim yo'q edi, kuch quvvatga kirdim deb endi qo'liga ozgina podержаshi endi o'zini dorisini beradi onkologlar. Nima qilaylik deb shuni ichirib yurarsiz debdi. Endi doktor nima qilaylik deydi. Bo'ldi, uy olib chiqinglar. Doktor o'tni olib qolmagandan keyin balzami bosib bosib beravering. Og'riqqa ham ozgina chidasinlar. Hali ancha narsa tushadi deb xursand bo'ldik. Agar bu galasovim eshitgan bo'lsa, kimmi bu kasali? Nafosat, Nigora qizlari birin ketin manga qilishyapti. Nafosat hozir chiqdilar. Manimcha tiyilari Samarqandli bo'lishi kerak, og'ir bo'lganda Samarqandga bo'ldi, keyin yo Nadejda bor, kimdir aytgan bo'lsa yana bar chiqmagan jondan umid qilib yana Toshkentga olib kelishdi. Mana hozir uyda o'tiribdi. Mazza xaxolashib o'tirishibdi. O'shaning uchun mana mo'jiza joydasizlar. Hech ham qo'rqmanglar, bemalol buyuraveringlar. Endi oxirgi momentda yuz pakani tiqib qo'ymanglar. Baribir mal padeshka qilaman, hammanglarni unaqa qilaman, lekin o'zinglarhamchi o'zinglarda shunaqa moment bo'lgandan keyin o'zinglarda ishonch hosil bo'ladi. O'shaning uchun bemalol bering.